الحمد لله الذي تولى بنفسه تقسيم الميراث بين الورثة والصلاة والسلام على من قال من ترك مالا فلورثته وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته allohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin sizga bizga nasib bo'layotgan jumalarni duolarni olloh ijobat aylasin salarimiz xatolardan xoli emas olloh taboraku va taolo uni podli bilan karami bilan kechirsin hazrati payg'ambarimizga soniyan durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin kichiklarimizni izzat qilmagan kattalarimizni ehtiroam etmagan bizlardan emasdir birodarlar hazrat payg'ambarimiz rasuli akram sallallohu alayhi vasallamning hadislari insoniyatni ma'naviy maqomini belgilab qo'yadi ma'nan ruhan o'zi u kim u masalan soqol qo'yib olibdimi do'ppi kiyib olibdimi musulmon sifatmi albatta biz musulmon sifat deb ko'ramiz lekin birodarlar al kazzobu la ummati deb qo'yibdilar kazzob yolg'onchi meni ummatim emas deganlar man ato kohinan palaysa mankohilni oldiga polbinni oldiga ishonib borgan meni ummatim emas man

shularni qatorida birodarlar kichigimizni izzat qilmagan kattamizni hurmat qilmagan bizlardanmiz qandoq tushunaylik domla buni kichikni qanaqa izzat qiladi izzat so'zi ulug'lash hurmatlash ma'nosidadir ulug'lash hurmatlash birinchidan fe'liy og'izda bo'ladi masalan voyaga yetmagan go'daklar kelib salom bersalar ularga xuddi katta odamga beriladigan javobni berishimiz bizga lozim bo'ladi masalan assalomu alaykum qoriboyjon assalomu alaykum hoji otajon assalomu alaykum falon voy barakalla va alaykum assalom baraka toping umringiz uzoq bo'lsin mana shunaqa gaplar bu ham izzatga kiradi oldingizga yosh bolalar kelib qolsa bir konfetmi bir shirinlikmi bir narsalar berish bu ham izzatga kiradi shuni qilmagan shunaqa mo'ljalda bo'lmagan shunaqa ravishda bo'lmagan shuni o'ylamagan bizlardanemas qalay soqol yo'qku do'ppi yo'qku uyerda va aytilayotgan narsalarda soqol do'ppiga aloqador joy ku, demak birodarlar hazrati payg'ambarimizga chin ummatlik ko'rinishda emas ekan faqat chin ummatlik amal bilan ekan nima demoqchimiz birodarlar <laughs> hozir bir qiziq ish bo'ldi xabaringiz bor mana shu sakkizinchi maktabda hojatxonasini qilyapmiz kichiklarimizga izzatni ko'rinishi bo'lsin mo'min musulmondan namuna bo'lsin mo'min musulmon o'zini tahoratxonasini zo'r qili bolalarni ahvoli yo'q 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 hozir bu mintaqada turmaydi bu mahallada turmaydi bir singlimiz qordomlar shu sizlar maktabni hojatxonasini qilyotgan ekansizlar meni ham ulushimni shuyerga 6 million so'm pul berib yuboribdi 6 million so'm uni bolasi bu yerda o'qimaydi uni bolasi bu yerda o'qimaydi mana bu ittifodagi bolalar sakkiz mingta shirakabalok olib kelib berdi ming ming dollarga yaqin taxtani shundoq bolalarga qilayotgan ekansizlar o'shalar baraka topsin umri uzun bo'lsin o'shanaqa izzat qilishni olloh bizga nasib qilgin o'shanaqangi yoshlarni hurmat qilishni bizga nasib qilgin bir paytda otlarini aytolmayman u odam ulug' odam men uchun men o kishini ijodlarini juda yam yaxshi ko'raman men uchun yaxshi odam shu odam yaxshi zo'r yozuvchi shu odam aytib beryapti qordomla 70. yillarda farg'ona viloyatini gazetasiga bosh muharrir bo'ldim o'sha paytda siyosiy rahbarimiz namozxonlarni ustidan peliton yozishimni buyurdi o'sha paytda sovet davrida mana ko'rganlar bor dinga nisbatan nihoyatda munosabati yomon edi robbimizni inkor etar edi maymundan paydo bo'lganimiz deb e'lon qilar edi alhamdulillah yo'q bo'lib ketdi shu pelitonni yozmadim bir chaqirdi atayi chaqirdi nega yozmayapsiz pelitonni uni bahona qilib xullas yozmadim nimaga yozmaganligimni bilasizmi yo'q bilmayman haligi yozuvchi aytib beryaptilar bizni uyimizda yoshligimizdan otam rahmatlik ilmga ahli ilmga nihoyatda chanqoq xixlosmand odamlar odam edilar bizni uyimizga nuqul sallalik soqollik ulug'lar yoshi katta namozxonlar kelar edi yoshligimdan shu odamlardan biror og'iz yomon gap eshitmadim shu odamlardan faqat yaxshi gap eshitdim har ko'rganimda qo'limga shirinliklar berishardi o'sha yegan shirinliklarim piliton yozishdan qaytardi deb aytib berdi birodarlar ha. biz yoshlarni izzat qilib turaylik hurmat qilib turaylik ertaga bu bellardan quvvat ketsa mana bu soqollarga oq oralab ko'chada munkillab ketayotgan bo'lsak mana shu qariyalar bir paytda bizni hojatxonamizni qilib bergan edi mana shular bir paytda bizga yaxshilik qilgan edi deb o'rtada mehrga oqibatga sabab bo'ladi e o'sha paytda bizga qaramagansanlar o'zlaring namoz o'qirdilaring tahoratxonalaringni zo'r qilib oluvdilaring bizni hojatxonam bilan is ishlaring iş, yo'q edi vijdonsizlar deyishi ham mumkin birodarlar yoshlarimizni izzat qilmagan kattalarimizni hurmat etmagan bizlardan emaso kattalarni hurmat kattalarni hurmat ko'rganda salom kattalarni hurmat ulardan oldin yurmaslik kattalardan hurmat ulardan oldin ovqat uzatmaslik kattalarga hurmat ularga duo berish kattalarga hurmat ulardan oldin gap boshlamaslik ulamodan tashqari masalan mana masalan bizni yoshimizdagi bir odam bir yosh katta odam bo'lib qolsa yosh katta odam bilan gaplashib qolsalar ulamo assalomu alaykum va alaykum assalom ahvollaringiz yaxshimi deyishga ulamoni haqqi bor chunki ulamo katta hisoblanadi ma'naviy qolgan odamchi qolgan odam adem, katta odamdan oldin hol ahvol so'rash odobsizlik hisoblanadi katta odam hol ahvol so'rasa so'raysan so'ramasa so'ramaysan kattani hurmati shunaqa bo'ladi sekinlik bilan o'rganamiz birodarlar musulmonchilikni uni qilish kerak bo'ladi musulmonchilik ko'rinishda yoki og'izda uni o'zi yetmaydi birodarlar unga amal kerak amal kerak amalga ixlos kerak ollohim ixloslarimizni qabul qilgin amallarimizni go'zal qilib qo'ygin hazrat janobimiz aytar ekanlar meni sunnatlarimni tiriltirganlarni meni sunnatlarimni yoyganlarni tarqatganlarni qiyomatda havzi kavsarimni bo'yida kutaman debdilar hazrat janob payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam vadalariga sodiqdirlar ollohim on hazratni shafoatlardan barchamizga nasib etgin